Şair Muxtar Buğra öz zihnini naqsh tekis ijodiyatiga qaratib, xalqimiz yoqtirdigan, nurg'ulg'an yaxshi naqsh tekislarini yezib chiqdi. Bo'libmi uning ota-ona to'g'risida yozgan naqsh tekislarining o'zla 10 dan oshidi. U bu nuqtaga mundaq qaraydi ekan. Ota-onalar umri mangulik emas, biroq ularning mehri mangulik. Bizning ota-onaga qiynishimiz mangulik emas, biroq ular qaytirdigan qarzimiz mangulik. Qalbimizda yangrayotgan mangulik naqsha dal ana shu ota-ona.